O'ylama, o'ylama bersa-yu bermasa, nazariga tushsang tamomsan. Qiyinchilikni unut bugun, erta bugundan yaxshiroq. Quvlama dunyoni, o'zi quvlasin. Vaqtni asra, avayla shuni. Qiymatni emas, qadrni izla, erta bugundan yaxshiroq. Tun tugasa tong otadi-ku, quyosh botsa oy chiqadi-ku. Yulduzlarga boq, yo'lingni yorit, erta bugundan yaxshiroq. Chalg'ima, chalg'ima dunyoning tashvishiga. Bugun bitmasa mayliga ishing, hamma javob berar har qilmishiga, erta bugundan yaxshiroq. Mirzo ham aytadi, ko'rdi bularni. Xatolarni ko'rsang tushun, inson u til bilan emas, oyoq bilan yur, erta bugundan yaxshiroq. O'ylama, o'ylama, bu dunyo to'lmaydi sira, erta bugundan.